Kiraverasizlar. Endi yoqib qo'yadi. Qo'lim ilashib qoldi. Maslo. Mana. Mashina ham masla, oqqan narsa ham masla deydimi? 5000 kilometr yurgan yap-yangi mashina ekan qarang. Endi bo'ladigan narsa bo'laveradida bu mana. Mana korobka. Yangi mashina. 5000. Mana xudo xohlasa go'zalidan olib chiqdik. Sharmanda qilmasin, uzoq muddat, uzoq vaqt mashinasiga akamizga shu orqasanning xizmat qilsin. Yangi Cobalt akalar, hech qancha yurmagan. Endi bilmayman, sabab nima? Endi yo 80 quyib haydab qo'yganmi, avtolga benzin aralashganmi, bilmaymiz. Balki orqasanning brak chiqqanmi, nima bo'lgan taqdirda ham korobkasini tushirdik. Endi yangi mashinaga ozgina oshiqcha ishda bu. Qaranglar. Hali kecha diqqat to'lasanda baribir, sababi mashina.